Lekin bunaqa okeanariumni hech qayerda ko'rmaganman. Просто dahshat baliqlar bor ekan. Voy, kattaligidan. She said, "Take your time, what's the rush?" I said, "Baby, I'm the dog, I'm on mine." She said, "Take your time, what's the Win Wonders territoriyada okeanarium bor. Okeanariumga kirish bepul. Okeanariumda ichida shunaqa zo'r restoran bor, атмосферный juda. Odamlar kelib, ovqatlanib, mana bu yerda okeanariumdagi baliqlarni ko'rib o'tiradi. Narxlari esa juda kulgili. Atigi 400 ming so'm. 400 ming so'm ichida sizga to'rtta pozitsiya beriladi. Birinchi, основное блюдо, desert va qanaqadir ichimlik. И undan tashqari yana закуска beriladi boshiga. Вообще bunaqa narxga, не знаю, bunaqa вид lar bilan, bunaqa atmosferaga, manimcha, как будто даже tekin deb aytsa bo'ladi.